Kishmish qo'shib bol beraman, yesangiz. Dadajon, man keldim. Ye, qizim o'qishdan keldi-ku. O'qishlaring yaxshimi, qizim? Nima yangiliklar? O'qancha? Endi siz qizingiz bilan faxrlanib yurasiz. Magistraturani qizil diplomga bitirdim. PhD o'qiladim, dadajon, bilasizmi qanaqa mavzuda? Bu hayotga ayollarga erkaklar nima uchun kerak degan mavzusida. Erkaklar nima kerak? Ayollar o'zi uchun yashasin, o'zini sevsin. Nima, erkakni qulligini qilib umrini o'tkazadimi? Siz tushunmayapsiz, dadajon. Hozir zamon o'zgargan. Ayollar ishlaydi, pul topadi. Nima kerak erkak? Umuman kerak emas erkak zoti. Tushundingizmi, dadajon? Siz meni har doim qo'llab-quvvatlagansiz. Bu fikrimni ham qo'llab-quvvatlaysiz. Demak, men ham kerak emasman desang, ha, bacham? Dadajon, man dada kerak emas demayapman. Erkak nima uchun kerak deyapman. Erkak umuman kerak emas. Bu hayotda ayol kishi, erkak umuman kerak. Mani erim Alfons. Man esa haliyam qaynonam bilan yashayman, даже oyligimni ham beramanda. Alfons, qaynonam bilan turaman. Qullik davra yashayapsizlarmi? Ajrashinglar. Agar mani kursimni sotib olsanglar, yigit bolaga tegib ketasizlar. Biznes ledi bo'lasizlar. Biz ayollar birlashishimiz kerak. Mana siz necha yil eringiz bilan yashadingiz? 30 yil yashadingiz eringiz bilan. Nima ko'rdingiz? 30 yil xizmatini qilib, mana havoga uchirmordingiz. Nima ko'rdingiz eringizga xizmat qilib? Bundan keyin erkaklar bizning hayotimizga umuman kerak emas. Erkaksiz ham baxtli yashaymiz. Onangimga kecha mahallaga bomba tusham deymanda.